AMG bo'limi bu avtogigant Mercedes ichidagi oddiygina bo'lim emas. Bu yo'lda eng tez va eksklyuziv avtomobillarni chiqarishadi va avtosportda Mercedes-Benz sharafini himoya qilishadi. Bilasizlarmi, qaysi avtomobillar kichik bo'lgan tuning atelyeni bunaqa taniqlilikka olib kelgan? Sizlar bilan Shahzod, yaxshilab joylashib olinglar. Men sizlarga hozir hammasini gapirib beraman. Uzoq 1967-yilda Mercedes kompaniyasining sobiq injenerlaridan Hans Afferer va Erhard Micherlar injenerlik tez yuradigan Mercedes avtomobilini chiqarishni o'ylab qolishdi. Bu tuning atelye qayerda joylashgan deb o'ylaysizlar? Eski tashlandiq tegirmon Brukshdel qishlog'ida edi. Bu tegirmonning ichida ikki do'st qo'llari bilan yama qazishdi. Shu orada kompaniyaning nomini o'ylab topishdi. AMG. Bu boshidagi harflar injenerlarning familiyasini bosh harfi, oxiridagi G Grossbach. Axir tug'ilgan qishlog'i nomi edi. Birinchi poyga avtomobili Mercedes 300 CL modeli bo'lgan. Nima deb o'ylaysizlar? Lyuks bo'lgan, uzunligi 5 metrga yetadigan, og'irligi 1 tonna 700 kilogramm bo'lgan avtomobildan poyga bolidini poyga uchun qursa bo'ladimi? Hans va Erhard uchun bu muammo tug'dirmadi. Va mana bundan nima chiqdi? Hammasi motori shamanit qilishdan boshlandi. Yangi Porsche, yengil shatunli 603 motordan 608 litrga. Выпускной kollektorni ham kattalashtirishdi. Raspredvalni o'zgartirishdi va gaz chiqadigan gulishtilli qayrilishlarni to'g'irlashdi. Gaz chiqadigan tizimda yana davleniyaga qarshi kuchni ham ko'paytirishdi. Standartning 250 ot kuchi 428 ot kuchiga kuchaytirildi. Razgonda 100 tezlikgacha 4.2 sekundni tashkil qilardi. Maksimalniy tezligi 265 km/soatni tashkil qilgandi. Va bu hammasi 4 pog'onali avtomat korobkada. Bu ballonlarning kattaligiga ahamiyat berildi. Poygaga bu avtomobilni chiqarish qaror qilingan bo'lsa ham, salondagi komfortli elementlar saqlanib qolindi. Bular orqa o'rindiqlar, pnevmopodveska, eshikka bejirim kojasi va taxtadan ishlangan salondagi elementlar. U eng chiroyli va shohona hamda eng og'ir avtomobil bo'ldi poyga trassasida. Xavfsizlik kamari ham bu avtomobilga yana ham ustunroq bo'lishga olib keldi. AMG 300 SL bunaqa ko'rinishda boshqa raqobatchilariga qaraganda tez ko'zga tashlanardi. Uni yorqin qizil rangiga hamda juda ham shovqinli ovoziga qarab, yaratuvchilari uni qizil cho'chqacha deb atashgandi. U juda ham katta edi va u shinalarni hamda benzinni juda ham tez yeb tugatardi. 71-yil o'zini birinchi poygasida qizil cho'chqacha trassaga chiqqanda ko'pchilik poygachilar u qatnashishi mumkin emas deyishgandi. Chunki 70-yillar poyga avtomobillarida uzunligi, og'irligi hamda manyovrga juda ham yaxshiligi ustun edi. Mercedes AMG'ni ular raqib deb hisoblashmagan. Lekin qizil cho'chqacha kuruklarni nihoyatda bemalol bosib o'tishi boshlaganda juda ham ko'pchilik yuzidan tabassum qochdi. O'zini klassida birinchi o'rin va hamma poyga yig'indisida ikkinchi o'rinni egalladi. 24 soatlik poygada bu sensatsiya bo'lgan. Hech kim tanimaydigan tuning atelyesi biznes klassda poyga uchun mo'ljallangan yengil kupelardan, bular Ford, Alfa Romeo va BMW dan ham o'tib ketgan. Qizil cho'chqacha juda tezda afsonaga aylandi. Bu poyganing natijasi AMG'ni hal qiluvchi nuqtasi bo'ldi. Shundan keyin buyurtmalar shunaqa ko'payib ketdi, dvigatelni kuchaytirishga, tormozni yaxshilashga va podveskani qayta ishlashga. Butun dunyodan bu ikki yigitga avtomobil olamida juda ham katta eshiklarni ochib berdi. Va lekin ular bundan foydalanishmadi. Ikkinchi tarixda qolgan AMG 1986-yili hamma yoqqa jar solgan modeli takrorlanmas afsonani bazasida qurilgan. Mercedes 124 kuzovida 300Y 506 AMG bo'ldi.
Dunyo bo'yicha birinchi sedan 300 km/soatdan tezroq yuradigan. Unga o'lmas V8 yordam bergan. Uni Hammer deb atashgandi. Bu tarjimada bolg'a deb tarjima qilinadi. Dvigateli katta bo'lgan S-Class 126 kuzovidan olingandi va uni juda ham jiddiy o'zgartirishgandi. Aynan bir vallik blokka unikalning o'zlarini loyihalashtirishgan 2 vallikka u 360 ot kuchini berardi. Bir yildan keyin uni 6 litrga rastashovka qilib 385 ot kuchigacha chiqarishdi. Unda 124 maksimalniy tezligi 306 km tezlikda yurgan. AMG 124 kuzovidan o'sha yillarning superkarlari ham qo'rqishardi. Sizlar 300 km/soatda qanaqaligini yana ham tushunishinglar uchun misol keltiraman. O'sha davrda hattoki superkarlardan Lamborghini Countach, Ferrari Testarossa yoki Porsche 911 turbolar ham 300 km/soatdan tezroq yura olmagan. 124 juda ham cho'tki aerodinamikasi o'zini ishini juda ham zo'r bajarardi. Superkarlarning tezligidan qo'rqmasdan bemalol yurishi uchun podveska va tormoz tizimi ham yana ham yaxshilashdi. Avtomobilga yana ham qattiqroq prujina va amortizatorlar qo'yilgandi. Qattiq bo'lgani ham bu rekordsmenni o'zini komfortini saqlab qoladigan darajada qattiqroq bo'lgan. Avtomobilni havoni yaxshiroq kesishi uchun boshqacha obves qo'yilgan. Bu super sedan haqida butun bor avto gazeta, jurnallari yozishgan. Bu modifikatsiyasi dunyo avtomobillarini orasida furor uyg'otgan. Chunki bu avtomobil faqatgina poyga yo'llari uchun emas, superkarlardan ko'ra bu avtomobilni har kuni yuradigan oddiy yo'llarda ham ishlatsa bo'ladigan bo'lgan. Yillarning oxirlarida AMG va Daimler-Benz birlashishdi. Avtosportda ham rasmiy sherikchilik shartnomasi tuzildi. O'sha yillarda juda ham omadli, yana ham yorqinroq bo'lgan 190 tali Mercedes bo'lgan. Bu poyga uchun chiqarilgan AMG Mercedes kompaniyasi bilan birgalikda yig'ilgan. 88-yildan 93-yilgacha 50 ta DTM poygalarini g'olibi bo'lgan. Poyga uchun chiqqan bu modeli 373 ot kuchigacha mощности bo'lgan. 1992-yilda AMG jamoasi piloti Racing Klaus Ludwig DTM chempioni bo'ldi. Aynan shu modelda Elian Lor DTM etapida g'olib bo'lgan birinchi ayol kishi bo'ldi. Bu chempionatlarning reglamentiga ko'ra 190 talini oddiy yo'llarda ham yuradigan versiyasi ham bo'lishi kerak edi. AMGdagilar bunga juda ham jiddiy qarashdi va bajonidil unaqasini ham chiqarishdi. 502 ta oddiy yo'llarda yuradigan apparatni chiqarishdi. Ularning xarakteristikasi nihoyatda zo'r. Avtomobil Mercedes-Benz E190 AMG 205/16 Evolution, keyin Evolution 2 AMGda yaxshilangan. 235 ot kuchiga ega edi. Unga jahldorroq obves va nihoyatda katta antikrilo bilan bu apparat razgonda 100 km-gacha 7,1 sekundda chiqardi. 250 km/soatiga yura olardi va yana 5 pog'onalik mexanik korobkasi G-Track bilan maqtana olardi. Juda ham o'tkir rul, yoqilg'i bakini kattalashtirishgani, podveskalarini yengillangani va salonni Ricardo bejirim qilib bergandi. Hozirgi kunda saqlab qolingan Evo 1 hamda Evo 2 lar xususiy kolleksionerlarda. Shunaqa kolleksionerlardan bittasi o'zini Evo 2sini $700,000 ga baholagan. Mana qancha turadi afsonaviy kolleksiyadagi Mercedeslar. AMGning burilish nuqtasi 90-yillar bo'lgan. Daimler-Benz bilan shartnoma tuzilgan va kichkina bo'lgan AMG kompaniyasiga juda ham katta investitsiya kirib kelgan. 93-yilda shartnomaga asosan birgalikda loyihalashtirilgan avtomobilni ko'rsatishdi. Mercedes-Benz C36 AMG ni, undan keyin Mercedes-Benz SL73 AMG bo'lgan. U butun Mercedes tarixi bo'yicha eng ulkan 7.3 V12 dvigateli qo'yilgan. Uni mощности 525 ot kuchi bo'lgan. Uni o'sha yillarning Ferrari va Lamborghinilari bilan bemalol raqobatlasha olgan. Keyinchalik bu dvigatel giperkar bo'lgan Pagani Zondaga ham qo'yilgan. Lekin bularning hammasi bir tin mama maxluqqa oldida. Mercedes FIA GT poygalariga juda ham jiddiy e'tibor beradi. Kompaniya u yoqda raqobatchilari bilan ko'rishishi yo'lini ko'rdi. U yoqda u Porsche, McLaren, Lotus hamda Ferrari bilan. Mercedes-Benz kompaniyasi AMG bo'limiga vazifa qo'ydi
Ular ekstremalniy poyga avtomobilini yaratishi va keyinchalik oddiy shahar yo'llarida ham yursa bo'lishi kerak edi. Va bu ekstremalniy avtomobil SLK GTR bo'ldi. 609 litrlik V12 dvigateli, mощности 600 ot kuchidan ko'proq. Bunaqa moshniy avtomobilni AMG'dagilar hali qurishmagandi. Ularning yelkasida juda ham katta mas'uliyat yotardi. Ularni bu g'oyasi muvaffaqiyat olib kelmasa, butun bo'lim, hatto Mercedes-Benz kompaniyasini obro'siga ham putur yetardi. Dvigatel bazasi taniqli 140 tali Mercedes-nikidan olindi. Kuzovi boshidan oxirigacha uglerodniy voloknodan yasashdi. Korobkasi 6 pog'onalik sekventalniy poyga uchun mo'ljallangan. Shassisi Formula 1 bolididagidek. Podveskasi bir-biri bilan bog'liq bo'lmagan, ikki kondalang qo'yilgan richaklar hamda keramik tormozlar qo'yildi. Bu injenerlik ideyani eng cho'qqisi edi. O'zligini ichida bu avtomobilni Silver Arrow, ya'ni kumush o'q deb atashardi. Va mana FIA GT fasli boshlanishi. Birinchi poyga ikkita avtomobil buzilishi, ikkinchi poyga yomg'ir va poygani vaqtidan oldin tugatilishi. Chunki ob-havoni o'ta yomonligi. Yutuq McLarenga nasib qildi. Uchinchi poyga yana muvaffaqiyatsizlik, avariya. Kompaniyaning rahbarlari tomonidan loyiha to'liq o'xshamaganligini aytishdi. Mana endi sezonning 4-poygasi va birdaniga dubl yutishdi. Va qanaqa yutuq! Eng yaqin raqibi McLarendan bir kuruk oldin o'tib ketib yutgan. Keyingi poygalarda SLK ko'rsatkichlarni yana ham yaxshilab borardi. Avtomobil FIA GT poygasida ulkan afzallik bilan raqiblaridan juda ham oldinga o'tib ketib yutdi. Mercedes jamoasi poygalarda faqat oldinda yurardi. O'shanda Bernd Schneider g'olib bo'ldi. 1 yildan keyin avtopoygachi yana g'alaba qozondi. 98-yilda ham chempion bo'ldi. Keyinchalik Super Mercedes juda ham ko'plab poygalarni g'olibi bo'lgan. Oddiy yo'llarda yuradigan versiyasi bo'lsa, juda ham kam miqdorda chiqdi. Atigi 25 dona chiqqan. Bu poyga uchun chiqqan versiyasini amortizatsiya qilish uchun chiqarilgandi, lekin ozgina o'zgartirish kiritilgandi oddiy versiyasiga. Salonni koja bilan qoplandi. 3 nuqtalik xavfsizlik kamari o'rnatildi. Audio sistema, xavfsizlik yostiqchalari, stiklopodъемniklar, gidrouslitel, rul yumshoqroq bo'lishi uchun, ABS sistemasi, ichkaridagi havo uchun konditsioner, antikrilo poyga versiyasidan boshqacharoq, kuzov bilan bitta bo'lib ketgandi. Faqatgina shular xolos. O'sha yillarda Mercedes-Benz SLK GTR seriyasi avtomobillar orasida butun dunyo bo'yicha eng qimmat avtomobil bo'lgan. 98-yilda bu avtomobillar narxi $1,5 million tashkil etgan. Aynan shu avtomobillar AMG bo'linmasini eng zo'r bo'lishga yordam bergan. Dunyodagi eng taniqli abreviaturalardan bittasi qilgan. Bunga har doim mощность, tezlik, obro' e'tiborlik bilan qarashadi. Men sizlarga AMG'ning super avtomobillarini hammasini aytganim yo'q do'stlar. Faqatgina 2000-yilgacha bo'lganlarini aytdim xolos. Sizlarga bu video yoqqan bo'lsa, like hamda kommentariy yozinglar. Yana xohlaysizlarmi shunaqa tarixlardan? Aslar bilan Shahzod bo'ldi. Sog' bo'linglar. Ko'rishguncha azizlar.